hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari. Men Qo'qon universiteti 4-kurs talabasi Karima Zulxumorman. Zamonaviy pedagogika texnologiyalari fanidan ushbu ko'rgazmamni siz bilan bo'lishmoqchiman. Ushbu ko'rgazmamiz tilsim deb nomlanadi. Ko'rgazmamiz quyidagilardan iborat. Bu ko'rgazmada har qanday fanimizda foydalanishimiz mumkin, ya'ni boshlang'ich sinflarda ham foydalanish mumkin. Men quyidagi ko'rgazmadan matematika fani bo'yicha foydalanmoqchiman. Buni quyidagi savatchalarimizga o'z qorilarimiz joylashtirib chiqamiz. Xuddi shu tariqa bu matematika bo'yicha bo'lganligi uchun orqasida matematikaga doir misollar berilgan. O'quvchi doskaga chiqib, ko'rinib turgan strelkamizni aylantirib, yo'naltirilgan savollarga javob berishlari kerak bo'ladi. Quyidagi savolimiz 25 plus 10 teng. Javoblarni o'quvchilarimiz aytishlari kerak bo'ladi. Bu o'yinimiz xuddi shu tariqa tugaydi. 8 ko'paytiruv 3 javob berishlari kerak bo'ladi o'quvchilar. Har bir o'quvchi chiqib, xuddi shu tariqa o'yinimizni davom ettiradi. Bu o'yinimizni integratsiya qilgan holatda, ya'ni darslarimizda ingliz tili fani bo'yicha ham foydalanishimiz mumkin. Bu o'quvchilarga juda ham qiziq hisoblanadi. Masalan, ingliz tilida mevalarni berib, o'quvchilarni qanchalik ingliz tili so'z boyligini bilib olishimiz mumkin. Mana mevalarimizni ham joylashtirib oldik. O'quvchilar qaysi mevaga tushganligiga javob berishlari, faqat ingliz tilida javob berishlari kerak bo'ladi. Yana shunga tushdi. Bu mevamiz qovun. Bu ingliz tilida aytishlari kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, o'yinimiz shu tariqa davom etadi. Xuddi shu tariqa buni sabzavotlarimizda ham ko'rishimiz mumkin. Sabzavotlar, ya'ni hayvonlarni ham ingliz tilida so'z boyliklarini tekshirib olishimiz mumkin. Hayvonlarimizni ham, sabzavotlarimizni ham quyidagi savatchalarga joylab, o'quvchilarning bilim darajasini tekshirib olamiz. Bu o'quvchilarga albatta yoqadi degan umiddamiz. Aziz ustozlar, sizlarga ham ushbu ko'rgazmamiz yoqqan bo'lsa, albatta like va kommentlar kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.